Aniq bilaman bu video rekka chiqmaydi, chunki mana shunaqa qishloq joylarda video olinsa, hech qachon video rekka chiqmagan va hech kim bir-biriga tarqatmagan. Xullas, agarda mabodo video siz rekkizdan chiqib qolsa, sizdan bir dona iltimosim, shundoq obunani bosib qo'ying jigar. Ha, mana shunaqa blogerlik sohasini hozir boshlayapman. O'tinglar akkauntimga, agar rekladan chiqib qolsa, o'tib shuni akkauntimga 5-6 videolarimga shuni like post, prosta komment yozib yuboringlar. Agar malollik kelmasa, obuna bo'lib qo'yasizlar o'rtoqlar. Hammaga esa